Aziz obunachilar, assalomu alaykum. Bilasizlarmi, bugun butun respublika, qolaversa Farg'ona viloyati, bizning qishloqlarda ham qor yog'yapti. Qor barchamizga muborak bo'lsin. Milliy media nomidan qor muborak bo'lsin. Zo'r. Bizda ham mana sahmormon bo'lib ketdi oxiri. Qishda Ha, qor bitta yog'sa ko'chalar qor qilyapti. Bobo kelar edi, bizda qora bobo keldi. Qora bobo. Yoqimli ishtaha. Hamma. Qor oppoq bo'lsin ko'nglingiz ham. Расскажи, Снегурочка, где была? А-а-а. Расскажи-ка, милая, как дела? А-а-а. За тобою бегала Дед Мороз, пролила немало я горьких слез. А ну-ка, давай-ка плясать выходи. Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди.